Barcha barchaga assalomu alaykum deb sizlar bilan usta Oybek. Demak, navbatdagi svarka aparatimiz Wester Mini 250 T bo'ladi. Antiqa aparat. Tuz ko'rinishidan antiqali, nima deydi, transformerlarga o'xshagan aparat ekan. Xullas, bu bizga remontga kelgan, shuni hozir remontini qilaman, so'ng obzorini qilib sizlarga toklarini, dastoyini, nima ichi qanday, tizim konstruksiyasi qanday, shular haqida barcha ma'lumotlarni beraman. Xo'p do'stlar, birinchi navbatda YouTube kanaliga obuna bo'lish, ya'ni podpisasi bo'lish esdan chiqmasin. Like bosinglar, bizni albatta kuzatib boringlar. Demak, videoda so'nggacha ko'ringlar. Video so'ngida buni to'qlarini ko'rsatib, zaxira tizimlari barcha ma'lumotlarni past balandda to'kib ishlashini ko'rsatib beraman. Ketdik do'stlar. Xo'p do'stlar, Wester 250 T apparatimizni hozir ichki tizimni ochdim, ya'ni qutisini og'aga bo'tlan bo'shatib olindi. Endi ichiga nazar soladigan bo'lsak, apparat konstruksiyasi ancha yaxshi. Buni hozir aybini ham topildi, ya'ni apparat yonmayapti edi. Yonmayotgan sababi blok pitana tizimi ishdan chiqqan emas ekan, ya'ni blok pitana ishlamayapti edi, shuni hisobiga yonmayapti edi. Hozir asli prichinasi kullerdan chiqdi, ya'ni kuller ishdan chiqqan, kuller ishdan chiqqan hisobiga blok pitana tizimi короткий замыканыга защитасы бар экен, шуны ишлеп кетеген экен. Хоп, ачып көрөдөн болсок, кулерибиз ана 4 ампер ток алыпты. Улас кулерибиз пишкан, кулерди башка коямыз ва аппарат яна чеки-чеки ишлеурады. Хоп, энди бир катар ичлерин силерге түшүндүрүп өтөмүн. Хоп, конструкциясын көрөдөн болсок, ахлажина тизими анча зор, жакшы. Кондиссаторлор 3тадан коюлган. Яны 400 voltga 680 mikrofarada. Demek yaxshi, normal. Xo'p, tranzistorlari 2 ta qo'yilgan. O'sha 250 amper tokka buni hozir qanaqa xizmat qilishini, qancha tok berishini o'lchab ko'ramiz. Demek bitta qaraganda nima deydi? Ishlatsa bo'ladi, yaxshi apparat. Ali suvenirni ishlarga apparatimiz zo'r, Wester 250 T. Demek xo'p, hozir buni to'klarini ko'ramiz endi. YouTube kanalimizni kuzatinglar, so'nggacha videoyimizni ko'ringlar. Bo'lmasa, yopamiz apparatni, kullerni boshqa qo'yamiz. Ketdik. Svarka apparatimizni remonti tugadi. Prichinasi mana kuller kelib chiqdi, ya'ni kullerimiz короткий замыкание bo'lgan, shuni hisobiga blok pitana tizimi o'tirib qolayotgan bo'lgan. Demak, apparatimizni to'g'rilab, ventilyatorini almashtirib qo'yildi. Apparat ishga tushdi do'stlar. Keyin yana bir maslahat beraman. Svarka qilishdan oldin obязательно mana bu muruvvatini, regulyatorini 0 ga qo'yib turib, sal tokni ochib, sal duga qilib turib, obkatgan bilan keyin katta tokni ochinglar. Maslahat. Shunga amal qilsangiz tranzistori kamroq kuyadi. Mana. Ventilyatorning ovozini eshitasizlar. Xullas, shunaqa. Wester Mini 250 T suvenirni ishlarga apparat zo'r ishlaradi. Hozir buni toklarini tekshiramiz do'stlar. Xo'p, mana apparatimizni yoqamiz. Demak, ozgina tok ochamiz, so'ng tak, bitta qo'lda oson bo'lmayapti. Tok beramiz. O, 150 amper tok. 50 amper tok. Qo'shamiz. 60, 70 amperga qo'yamiz. Tokni ko'ramiz. Haqiqatda mana 70 amper tok beryapti. Demak, Wester apparati ham normal, yaxshi. Xo'p. Qo'shamiz. 100 qo'yamiz, ko'ramiz. Vo, точно 100. 100 amper tok beryapti. Demak, mana do'stlar, ko'pchilik mendan so'raydi. Tablodagi tok qo'yilgan sifr to'g'ri ko'rsatadi, haqiqat o'sha tokni beradimi? Bir xilgi Xitoy apparatlarida to'liq shu tokni bermaydi. 100 ga qo'ysiz, lekin hatto 100 amper tok bermaydi. Hozir mana bu apparat, mana Wester haqiqatda 100 amper tok beryapti mana. 100 amper tok beryapti do'stlar. Demak, ko'ringlar, shu apparatda ko'rib qolsangiz tavsiya qilaman, Wester Mini 250 T. Apparat haqiqatda mana tablosida 100 amper ga qo'ysa 100 amper tokni beryapti. Endi qo'shamiz. 150 amper. Harakat qilyapti.
balansda tokunu pasatırsın, lakin 100 amper tok beradı. Maksimum açık kuramız 250. 250 amper tok koyup durup beramız. Hakikaten bana balansda tokunu pasatırsın, hakikaten 250 amper tok beradı. Hazır gidildi 180-190. Çünkü balansımızda karşılığı var, şunun hesabı ya tok 180 kursatı yaptı. Aparat. Oh. Ancak güçlü aparat. Vester 1250 aparatı. Dostlar, bu aparatı ham tavsiye kılaman. Çünkü hazır çıkayken bir xilgi aparatlarga nisbatan kichkina aparatımız hakikaten o'sha qo'lingan tabloda to'kti beryapti dostlar. Demek bizni kuzatib boringlar Ustoybekni. Svarka aparatlarda obzorini qilib boramiz. Faqatgina sizlardan podpisatsiya va like bosish, kommentariyaga o'z fikrlarni bildiringlar. Albatta harakat qilaman inobatga olishga. Demek sizlar bilan Ustoybek YouTube kanaliga podpisatsiya bo'lish esdan chiqmasin. Hozircha xayr do'stlar.